Assalomu alaykum. Chimyon kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan akalar, ukalar, qadrdonlar. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa chorva bozoridan, akalar, katta buqalardan, maydalardan, xullas hammasidan ko'rsatib berishga harakat qilaman. Tushundingizlar? Videoda avvalida bittadan layk so'rayman, adrashdagan ham layk bosib qo'yinglar. Xo'p, sana kuniga 5 fevral 2026 yil, hafta kuniga payshanba. Kim qayerdan ko'ryapti, yozinglar, akalar. Xo'p, mana novvos qaranglar, akalar, mana novvos. Dehqon novvos ekan. Aka, qancha boqdingiz buni? 1 yil 1 oy, aka. 1 yil 1 oy, 13 oy degani, a? 13 oy oldin. Yaxshi. Akalar, xudo xolasa 600 kilo ustida tirik vazni, taroziga 63 mingdan berishmayapti ekan. Taroziga 63. Tuyoqqa qancha qilishdi, aka? Yo'q, qilishgan yo'q. Tuyoqqa so'ragan yo'q. A? Siz boqdingizmi? A? Ismingiz nima? Islombek, gap yo'q. Tuyoqqa so'rashmabdi. Taroziga 63 mingdan. Yaxshi, barakasini bersin. Necha pulga oldingiz? 16 million, 16 millionga. 16 millionga, yaxshi. Nimadan keyin navas ekan, a? Rossiyadan keyin navas ekan, a? 16 millionga olingan ekan, akalar. Sheriklari ko'p, aka. Ha, yana bormi? Ha, bor. Yana sotiladigan bormi? Aksincha keyinroq. Ha. Bo'lsa nomeringizni bering bo'lsa. 90lik. 90lik 166 166 66 99. 66 99. Islombek Chimyonov, esingdan chiqmasin, a? Rahmat, bozorlarang bersin. Xo'p, omon bo'ling. Xo'p, akalar, buni ovvoz sotilibdimi? Bilmadlaring? Boqadigan novvos ekan. Da qarab yuraveraylikchi. Necha savdo bo'lyapti mana shu novvos, adashmasa. Hormanglar, assalomu alaykum. Aka, assalomu alaykum. Qalaysiz? Necha pul bo'lyapti yana bular? Xo'sh, tog'a, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'p, bo'ladi. Xo'p. Xo'sh, tog'a, yaxshimisiz? Qancha bo'lyapti, Xo'sh tog'a? Taroziga tortishga 62 deyishyapti. Jupiga. Ha, bermayapti. Ba'zi yoqdan kichkina ko'rinadi. Bo'ldi, hozir bunday aylanib o'taman-da mana. Egasini ham olib Qosim aka ham hozir o'taman. Olib qo'ydim. Siz ham oyoqdan olib qo'ying. Har o'zingizga layk bosing. Ha, bo'ldi. Layk bosib qo'ying. Hop. Salomat bo'ling. Rahmat, rahmat. Omon bo'ling. Laykni bosing. Lak qilib olavering. Assalomu alaykum. Bizlarlar 62 mingdan. 62 mingdan. O'rtog'i necha kilo chiqadi? Bilmayman. Taxminan. Bilmadim. Ha, siz bilasiz. Yo'q, bilmadim. Man hozir necha kilo chiqishini alim yetmayapti. Ha, bo'laveradi. Barakasini bersin. Zo'r. Akalar, assalomu alaykum. 450 kilo плюс минус ikkalasi ham bor. 450 kilo плюс минус. Savdo bo'lyapti. 200 kam 24 deydi bittasini. Baraka. Bo'ldi. Oldingizmi? Ha, qulluq bo'lsin, gap yo'q. Barakasini bersin. Hozir qaysi sotildi bilmay qoldim mana shu yerda. Qaysi biri? Qancha 200 kam? 24, 200 ming kam 24 million. Yaxshi, barakasini bersin. Made in O'zbekiston ekan, ha? Ha, barakasini bersin. Zo'r. Bu kimdan ekan bu? Qarang, jonivorni qarang. Bu ham yaxshi narsa ekan. Siz kim aka? Mallar sizdanmi? Ikkalasi sizdanmi, aka? Qanchadan? Berganingiz yo'q. Jon akalar. Ha, assalomu alaykum. Yaxshi. Tarozga qo'yib oling. 51 million, 25,5 milliondan berishmabdi. Assalomu alaykum aka, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Ha, yaxshi. Shunaqa bosar ekan, a? 25,5 dan jinda bilan yuraveradimi aka? Yuradi. Ustiga qo'shilsa yuradi. Barakasi bersin. Zo'r. Buchi bu. Bilmaysizlar. Bu ham 25,5 million. Assalomu alaykum. Bundan berilgani yo'q. Berilgan yo'q. Berilgan. Nomer berasizmi? Yo'q. Sotib yuborasiz, ha? Kam bo'lmang. Barakasini bersin. Omonmisiz? Qaraysiz. Buni qancha bo'lyapti ekan? Sariq. Savdo bo'lyaptimi? Sariqni bilish kerak edi. Buni bilish kerak. Buni bilmadik. Buni bilmadik-da. Qancha bo'lyapti ekan bu? Ha. Bu qaysi ikkovinimi? Ha, bu bilan akalar. 28,5 million so'rash. Buni-chi buni? O'zini 28 million so'rash. Buni 28 million. 56 million so'rashyapti. Jufga 56 million, yaxshi. Alohida alohida ham 28. Yaxshi ko'z emas. Bular shunaqa gaplar akalar. Xo'p. Nechi pul bo'lyapti ekan bu? Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi pul deyapsiz buni? 35 ga ham bordi ya. Ha. Biz aka. Bozor qancha qildi? Bozor endi, xudo xohlasa. So'ragan yo'qmi? Yo'q, hali so'rash. Qancha? Qancha so'radi? Yani var aka, ha? Olti ariqni moli ekanda. Ha. Moli ekanda. Dehqonni moli ekan. Ha? Shirin suv. Ha, yaxshi. 28 millionga bermayapti ekan, barakasini bersin. Hoppa desak, boqma buqa. O'zimizni mesli buqa. Aka, assalomu alaykum. Omonmisiz? Ya, mani aytyapsanmi deyapti. Tishi buzibdi, ha? Bizda ikki Rosa tish boqadigan ekanda. Qurbonlikqa tayyor bo'ladi inshaalloh, zo'r bo'ladi. Nechi pul deyapsiz aka buni? 27 ta kami bor. 27 million kami bor. Assalomu alaykum. Bir minut. Hop hop. Qancha qildi bozor? Bozor qancha qildi? 22 million. Olganimlar nima foydasi bor men? Shaqim bormi? Mana shu yerda o'zimizni mesli buqa savdo bo'lyapti mana shu yerda mana. O'zimiz mesli buqa ekan akalar. Nimalarga mollarni reklama qilmayapsizlar aka. Yo, inomarka mol kelmayapti-da. Ravodlarimiz bekiq-ku. Darvozalarimiz bekiq ochilgani yo'q. Chiqib qolsa, xudo xohlasa, ichida to'xtalish bo'lyapti. Birorta joyda ham Bitta joyda boru sotmayapti-da. Bu nechi pul bo'lyapti ekan bu? 1.25. O'zimiz mesli buqa. Aka nechi pul bo'lyapti bu? Nechi pul bo'lyapti? Qancha qara? 20 million 200 ming. 20 million 200 ming. Rustam o'xshar ekanda. 20 million 200 mingga bermayapti ekan. O'qiydigandan ovoz. Qora Ha, lak bosib qo'yinglar, kam bo'lmaydi. Qadrga yetinglar. Rahmat, salomat bo'ling. Qora variantidan. Nurdan nechi pul? 24 million. Qancha so'radi bozor? 22 ga o'tib bermayapti ekan Nuriddin. Bular nechi pul ekan bular? Jupli ham sizlardami? Jupi yo alohida alohidami? Juplab gapiraveradi mana katta. Juplab ham gapiraveradimi? Ha, katta nimasi shu. Kattani gapi gap. Katta gapi. Tog'on bola. Nechi pul jupi? Qora nechi pul jupi? Qancha aka? 50 kami. 50 kami bor. Va alaykum assalom. 50 kami bor. 48 dan diyoraveraman. 47,5 million kami bor. Bozor qancha qil? 23,5 dan. Ha, yo'q, buni 23,5 ga bermayapti. Narigini-chi? 21 21 million. Bozor qancha? 5 ta olasan. Shu savdo bo'lyapti. Hoji aka sizga gapirdim, boshqasiga gapirmayman. Hoji aka, boshqasiga gapirmayman deyapman. Sizga gapirdim. Bor, baraka. Qancha bo'lyapti? 21. E, mana u bo'lyaptimi hozir? Ha? Senga deyapman, senga deyapman. E, oling. Oling. Ol, senga gap, boshqasiga gap. Oilasiga qarama, molni o'ziga qarab ol. Yaxshi savdo bo'lyapti akalar. Qalaysiz qori? Dadasi yaxshimi? Dadasi ko'radimi sizni? Ha, ko'radi. Kim mana shunaqa hozir? Mana sizdanmi? Nechi pul bo'pti bu? 22 millionga buni bermabdi. 22 millionga bermabdi buni qarang. Buni 21 ga sotdilar, ina. U ana, ana, Qani bu basmi? Ya, mana shu adashib ketdimi men hozir? Olib ketishdimi? Ha, bu buni qancha qilishdi? 9800 ming. Sizgami? Bunisi. Buchi. Sherikniki, mana shu sherikniki chiqib ketdi. Buchi bu? Bu bizniki aka u. Qancha bo'ldi? Bunga 23 kami bor. Boyagi bo'lsa? Yo'q bu. Mashina bo'lsa, yaxshi bo'lsa ekan mashina. Ha, domla. Qaysi jiyaningiz? Mana Fayzobod degan. Ha, jiyaningizmi ular? Bir soatga ham qo'yib yuboribsizlar. Dehqonga olib ketibdi, ko'rdingizmi? Birinchi nechi pulga bermaysiz buni? Buni 22 qilishdi. Bermaysizmi? Sizniki bo'lsa? Aka. Sizniki bo'lsa? Bitta. Narisiniki 20 million qo'shadi. Men egasi. So'rang. So'rang. Qancha berasiz? Qancha? 22 gami? Bering. Nomeringizni ayting bo'lmasa. Nomer aytmaydi. Evet, 91lik 656 656 0607. 0607. Hozir 22 qilib ketasiz. Uyga borib dilayani bergisi. Kelib qolganda bitta dirham olib qo'yasiz. Biladi nomerimni. Bo'laver, barakasini bersin. Zo'r. Abdulla aka charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Bozor nima deyapti Abdulla aka? O'rtacha. Ha, yaxshi. Tavakkal aka yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nima qilaylik? Ko'rsataylikmi? Qayerdan olib keldingiz buni? 8 oylik buzoq? Ha. Yeb ichishi, chekishi joyidami aka? Yaxshi. Barakasini bersin. Nima qiladi, qilmay deyoding? Yaxshi. Shu nechi pul kami bor? Kallasini ko'tarib rasmga olib qatirib qo'yadi. Ha? Bozor qancha so'radi bu? 22 million 500 ming. Bermaysizmi aka 22? Qanchaga? 22 ga beraverasizmi? 22 millionga beravering. Beravering 22 millionga. Sherigini sotib oldim, o'zi beraverardi. Sherigi bor, sotdim hozir. Ha, uni plyus minus bo'lib qoladi bunda. Nomer nechi nomer? 8401 bosh nechi edi? 8401 ni bilaman aka. 108 91lik. 108 8401 yaxshi. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. 22,5 bozor qilgan ekan, men 22 million qildim. Bag'in Syomka qilyapsiz, ikkitani sotyapman. sotyapsizmi? Xudo xohlasa sotasiz aka buni ham, inshaalloh sotasiz. Bu necha bo'ldi aka bu? 17 millionga buni berishmadi. O'zimizda qolaversin. Yaxshi, barakasini bersin. 17 million. Bo'laveradi. Xullas, shunaqa gaplar. Haytali. Charchamayapsizmi? Necha pul haytali bu? 19 million 200 ming. O'zimiz mesli bu qil. Ozgina bilan berasiz. Xudo xolasa. Haytaliga bitta lak bosib qo'yasizlar akalar. Ko'rinmay qoldi Haytali ham. Nomer berasizmi do'stim? Sotib yuborasiz-a? Lak bosib qo'yinglar. Tarixiy eski mol burishlardan. Omon bo'ling. Shuna deyishyapti shekilli. O'shani edi. Mani ustozim bo'ladi bu Haytali. Shuni deyishyapti endi bilmasam. Aka nechi pul deyapsiz buni? Bozor qancha qildi aka? O'tib bering. Aka yaxshi bo'libdi-yu. Kim savdo qilyapti? Uydaman, u kelgan yo'q. Kelmasdan savdo qilyapti, deng. 25 ga ozgina o'tib ber debdi. Yaxshi, barakasini bersin. Bozoringiz bersin aka. Bu nechi pul? Bozor qancha qildi aka? 19 million 200 ming. Aha, uzr, kechirasiz. 18 million 800. 19 million 200 desam ishonardim ama. Yaxshi. Yaxshi narsa ekan sifati. Nomeringiz nechi nomeringiz? Nomer 94. 94lik. 872 872 0145. 0145 baraka toping, rahmat. Aka nechi pul bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Berasiz o'zi bizga. Oh. Tohirjon bozordami? Alo, bozordami Tohirjon? Nechi pul? Nechi bo'lyapti? Kimlar yuzda yuribmiz biz ham. Oo, ama gap yo'q. Yangi nom oldim ama. Hocaga 22 million 200 ga berdim. Berdingizmi haligini? Aka, nechi pul bo'lyapti? Bunisi. Bunisichi? 36 millionga bermoqdi. Jubiga. Jubiga 36 bo'lgan ekan, buni 18,5 ga bermabdi. Yaxshi, barakasini bersin. Salomat bo'ling, yaxshi kunda uchrashaylik. Nomeringiz yo'qmi bunga? 90lik. 90lik 841 841 1 83 03. 8301, rahmat. Bu savdo bo'lyaptimi? Qaysi savdo bo'lyapti? Yaxshimi? Qancha? 16,5 million. 16,5 millionga savdo bo'lyapti mana shu yerga, mana. Savdo bo'lyapti mana shunaqa bo'lsa. Qimmatli, nechi pul, do'stlar? Nechi puldan? Nechi puldan kami bor? Degani yo'q. Agar so'rgan deb qo'shib oling. Agar so'rgan Ha, bo'pti, hisob. Gap bo'lishi mumkin emas. Ha, kimdan ekan mana u? Kimdan? Siznikimi? Nechi pul? Qudrat bozordami? Xo'p. Nechi bo'libdi? Qancha uchgan? Bu gibrid ekan a? Gibrid ekan. 300 ming kam, 25 million. Yo'q, bo'lmabdi, bermayapti. Savdo bo'lyapti. 300 ming kam, 25 million. Mana savdo bo'lyapti, tog'a savdo qilyapti. Salomat bo'linglar. Bering aka. Dehqon ekan a? Tog'a dehqon ekan. Pis emas. Ya, ya, alaykum assalom, qalaysiz? Sho'xligi nima? Sho'xligini. Ha. Jubini 45 million qilishadi. Ya, 45 qancha? 49 midi jubi? Jubi 49 million bo'ladi. Men 45 million deb yuboribman, zo'ra. Panda ekanda bu. Shoxli panda ekan, panda. Yaxshi. Barakasini bersin, zo'r. Ma endi dedingiz? Antilopalar. Antilopami, antilopami? Antilopa. Antilopalar. Bo'laveradi. Nechi pul bu? Amerikanskiy. Kichkinasi. 16,5 kami bor. Bular ikkovi jubiga. Ha, 16,5 Bu ikkalasichi. 17,5 dan kami bor. 17,5 dan. Bu ikkalasi. 19 dan kami bor. 19 dan kami bor. Mashetskiy. Va o'zbekskiy. O'zbekskiy. Yaxshi, barakasini bersin. Churetskiy, churetskiylardan. Nimami bu? Qanchadan so'radi bozor? Yo'q, hali birov bir narsa degan yo'q-da. Molni ko'rib tomosha qilib ketishyapti. Ha, tomosha qilishyapti-yu, lekin. Ha. Akalar, so'raverasizlar qiziqqanlar bo'lsa mana. Yo, nomeringizni qo'yib qo'yamiz hozir, yonidan ko'rsatib qo'ysam bo'ladimi? Nechi edi? 044 50 84. 90limi? 91. 91lik 044 50 84. Rahmat, salomat bo'ling. Antilopa, yangi nom. Antilopa. Antilopa, rahmat. Lag bosib qolsin antilopaga. Yo'q, mashalloh, onovozcha ketdi-yu. Nechi pul bo'ldi bu? 19, ola 19 bo'ldi. Ha, ola. Hoji aka, nechi pul bo'ldi bu? 14 million. Assalomu alaykum. 14 million 800 qilyapti hozir. 14 million 800 ming, yaxshi. Ana unisini 15 million 4 qilyapti. 15 million 400. Yaxshi. Nomer nechi? 90lik Ha, 845 ha. 77 44. Rahmat. Nechi pul bular jupiga? Ularni Hoji aka. Assalomu alaykum. 28 million 400 ming savdosi bo'lyapti. 14 dana 14 200 dan. bermaysizmi? Qancha qo'shilsa sotamiz. Bering. Berib boraveramiz aka. Nomer nechi? 99 lik 99 lik 785 15 13. 785 15 13. Rahmat, bozoringiz bersin. Gap bo'lishi mumkin emas. Bular nechi puldan? Assalomu alaykum. Qalaysiz? Azam aka, 16,5 dan kam bor. Bozor qancha so'radi? 15 dan 30. Nomer yo'qmi? Bor nomer. 90lik 90lik 833 833 41 31. 31. Kelishdilar. Bu qancha bo'ldi, do'st? Hoji aka, 1 minut. Nechi pul bu? 22,5. Bozor qancha qildi? 18. Berasizmi 18? Bermaysizmi? Bering 18 millionga. Nomeringizni bering. 97lik. 97lik 263 263 77 78. 77 78. Haqiqatda karobka boshqa narsa ekan, e. Necha oylik? 4 oylik bormi? Ya limuzin deb ham, e? GG Report. Ya egasi gapiraveradi, limuzin boshqacha bo'ladi. Gereford смешанный. Simmental o'sha chetdan kelgan ovoz. Ha. Yaxshimisiz? Charchaman. Uryapsizmi? Nechi pul? Bu 18 kami bor. 18 ga bozor qancha qildi? 16 million 300 deyishyapti. 16 millionga bo'lib bor ekan mana. Jicha 300 beramiz. Qori yaxshi bo'lasiz-ku. 16 ga. Hoji tog'a, assalomu alaykum. Endi bozor yo'qda, endi bozor katta. Nimaga bozor yo'q? Mana shu bozor. Katta u xaridor. Nomerni bering. 94 94lik 232 232 52 86. 52 86 Telegramingiz bor. Hamma yo'q bor. Rahmat, bozoringiz bersin. Bu qancha bo'ldi ekan bu aka? Bu. Mana katta mana aylantirib yubordi egasini. Necha bo'ldi bu? 16 deyapti. Bozor so'radimi? Qancha? 13 million. Yaxshi. Nomer bermayapsa? Nima bu? Dam charchabdimi aka bu? Charchabdi, yotibdi. G'unajinlar ko'rsataman kelar, qarab turing. G'unajina bilan. Necha puldan uka? 7,5 milliondan kami bormi? Vahima qilma, 7,5 milliondan. 22,5 million qilishdimi? Bozorda arzon mol qancha o'zi? Eng arzoni mana sotildi. Qancha? 5,5 million. 5,5 million mana ularni suti emgi sotilibdi akalar. Ha, mana shunaqa 5 bu ikkovi nechi pul bu? Jaydarilar. 7,5 Kami bormi? Qilishdi. Kami bor, nechi puldan kami bor bularni? 8,5dan kam. Ha, endi shuni kami bor deb gapiraversang bo'lmaydimi? Nomer nechi nomer? 90lik 831 831 27 47. 47. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima gap? Va alaykum assalom. Nechi pul? 20,5 qilishdi bozor. 10 milliondan a? Ha, 10,5ga 10. 10,5 ga 10. 21 ustiga jichi yusuf beramiz. Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? 30. O, chiroyli narsa ekan a? 30 million. Akalar, 20,5. Bermaysizmi? Ozgina qoldi. Ozginasi Xudo bersin, nomeringizni bering. 99lik. 99lik, ha. 915 55 45. Nechi puldan bular? Nechi puldan kami bor? Nechi puldan kami bor? 10 milliondan kami bor. Ha. 8,5dan 5 o'rni qilyapti. Berganingiz yo'q. Bermaysizmi? Ko'proq olganga kelishtirib beraman. O'zi 5 5 degan. Bor yana uyda 5. 5 o'rni sotaveraylik. Bu ikkoviga nechi pul beraylik ikkoviga? Ikkovigami? Ha. Nechi pul? 17,5 bering. Qancha bo'ladi? 8,5 million bo'lyapti. 8 million 750 dan. Ha, 8 million. 16 bo'lsa o'shanda zo'r bo'ladi. 16 sizga zo'r bo'ladi. Sizga bu yo'q, sizga ham bo'ladi. Nomer nechida? 50lik 50lik 715 715 91 91. 91 91. Rahmat, bozoringizni bersin. Yemishlari yaxshi, borgandan keyin Dastlabki ichida. Dastlabki ichida kepe midib berilaveradi. O, shu medalar ham sizga qaragan, ha? Xo'p, rahmat, salomat bo'ling. Bu qancha bo'ldi ekan bular endi? Nechi bo'ldi aka bu filni bolasi? Ha? Bermasmi 8,5 ga? Bermasmi 8,5 ga? Qo'shilsa sotamiz. Yaxshi. Nomer nechi nomer? 91lik 91lik 108 02 15. 108 03 15. Rahmat. 02 15. Bu qancha bo'ldi aka? Ferganskiyda Farg'onanikida bu. Nimaniki? Farg'onalik Ferganskiy. Kirgilitaydan, Moslaydan. Buni 86 deyishdi. 86 hozir. Qanchadan ketdi bular? To'rovi. Qanchadan ketdi? Ey aka, qancha bo'ldi? Sotmadingizmi? Nomer aytmadingiz-da. Ja chiroyli xonajinlar ekan. Xullas 14 dami baho aytishyotgandi. Mana chimyon olib yangi. Ey, yaxshimisiz? Oldingizmi? Sotamiz aka. Yo, olmadingizmi? Qancha kami bor? 8,5 million kami bor. Bedal. Bozor qancha qildi? Bozor 7,5. Bermaysizmi? Sheriklari ham bor. Nomer nechi edi? Nomer. Nomerlarimiz 90 312 50. Bo'ldi, baraka toping. Gap yo'q. Sog' bo'ling. Hozir qani haligi? E tog'a, assalomu alaykum. Darrov almashib olganlar, qaranglar. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Qancha qildi bozor? Bozor 18 million 500. 9 million 250 dan. Yaxshi. Barakasini bersin, zo'r. Nomeringiz yo'q a? Ayting. 90 lik. 163 61 52. 61 52, rahmat. Qancha so'radi bu? Tog'a qancha so'rayapsiz tog'a? Qancha? 100 kam 9 million 900, yaxshi. Barakasini bersin. Hop. Oqs o'naji. Tonish bir. Buni 10,5 deyapman, 10 berganga sotib olaman. Baraka toping, rahmat. Nomeri yo'q. Bu shved qancha o'tdi shved? Shved qancha o'tdi? Assalomu alaykum. 12,5 deyishyapti. Bermas. 11 deyishyapti. 11 ga 12,5, 23,5. 23,5. 23 ga beraveramiz. 23,5 bermayapti. Alohida alohida bermayapsiz-da, jupiga bering. Chiq o'sdi bermagan. Nomeringizni bering, nomeringizni. 90lik. Ha. 90lik 563 92 58. Baraka toping, rahmat. Bozoringizni bersin. Bo'ylari akalar 1 metr 5 plus. To'g'rimi? Rahmat, salomat bo'ling. Mana savdo bo'ladi mana bu yerda. Ko'rib qolasiz. Ya mana egalar, oluvchi ham sotuvchi ham chiqaveradi mana. Nechi bo'ldi? 10 million 200 ming desam, Assalomu alaykum. 10 million 200 ming? 10 million 200 mingga bermayapti ekan. 11 yarim bermabdilar. Umrani bermabdi. Yaxshi, barakasini bersin, zo'r. Yaxshi xo'nazin Estonmi bu? Eston aka. Yaxshi xo'nazin ekan, a? Mana shu tog'am olib qo'y, bitta tog'am bordi mana. Assalomu alaykum. Tog'a yaxshimisiz? Ha? Ha. Ikkalasi ham tog'am bo'ladi mana. Suyumsizlar, yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? Charchamasdan. Bormisiz? Ishlagan rivoj. 11 million qo'y. 11 million uchun beradi endi. Endi beradi. Endi beradi. O'zi menga o'xshagan odam ekansiz. Ikkalang bir xil, aka uka. Aka uka, Ota bo'ling, ona boshqa aka uka. Hasan Husanmiz. O'sha el qilganini qiling. Xuddi el qilganda 11 million 100 ming so'mga sotardingiz. Bermadi. Jonmansiz olyapsiz. Sekin o'zi Zohidchi. Olyapman, olyapman, olyapman. Ha. Yo xayoli boshqa yoqda yuribdimi? Yo, oldim, oldim. Uni 11 million 100 ming so'mga o'ynab kelib xursandchilikdan elda qiyaniga mana man oldim. Nerede? 11 million 100 ming so'm. Xursandmisiz? Bering mana uni. Bunaqa menda Aa, endi. Ana. 11 million 300 ga Nasib-da, nasib. Ko'pchilikni gapi 11 million 100 ming Ha. so'mga bormar ekan. Bo'ldimi? Bermaysizmi, ketaveraymi? Aka keting demayman, keting demayman aka. Bo'laveradi, bozorlar ham bersin. Bu Dilziyod nechi puldan biladi, Dilziyod? Bu. Chimyon o'zi. 39,5 million beradi. 39 million 500. 39 million 500 zo'r. Zo'r. Ashbola qilyaptimi? Ya beradi bu bola, dehqon. Yacha yo'lda bering. 13 million 300 dan bo'pti. Olib borib ham berasiz. Nomer nechi nomer? 88 lik. 940 940 1595. Ha? 1595. Rahmat, bozorlaring bersin. Ketdi. Shu G'unajinda Xudoberdi akam 13 million 200 mingga olibdi mana Xudoberdi akam. Xudoberdi qulluq bo'lsin deb kommentariyasiga yozib qo'yinglar. O'rtoqlari ko'rsalar bugun osh qilib beradi. Aka. Tog'a qo'chqor qancha bo'ldi qo'chqorlar? Qo'chqorlar. Ha bilmadimi? Qancha bo'pti? Pulini so'raman pasha. Rahmat. Salomat bo'lsangiz bo'ldi. Mana shopirlar bag'i. Ashur tog'a nima gap? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Layk bosyapsizmi? Shogirdlaringiz ham yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Ya gap yo'q. Gap yo'q, gap yo'q. Ana gap yo'q. Ya assalomu alaykum. Tuzukmisizlar? Assalomu alaykum. Mandalin nechi pul mandalin? Mandalinlar 20 ming ekan. Bexichi bexi. Baraka toping, rahmat, sog' bo'linglar. Omonmisizlar? Yaxshimisizlar? Rosa telefon kelyapti birdan. Nechi pul bo'ldi bu? 37 million. Bolasini ovozida. Bolasini ovozi 37 million. Akalar, layk tirs-tirs bosib turasizlar. Mana Alisher Hoji aka. Nechi puldan bo'lib ketdi? Assalomu alaykum. 37 million. Xo'p. 37 37 millionga nariyoqda buni sherigi. Bu qancha bo'ldi? Ha? Egasi yo'qmi? Bu ikkovichi? 21 million 200 bunisi, ha. 21 yarim. Zo'r. Uni 37 sherigi uni. Olani yoqdaymi? Ha, 37. Rahmat. Bunisi-chi? 24 million 100 ming. U. Ya. Bu o'zimizni местный buqa ekan, ha? Yaxshi, 37 ga 18 million 500 dan. 17,5 millionga mana bu sotilibdi akalar. Yaxshi, barakasini bersin, zo'r. Yaxshimisiz? Qaysini? Zo'r ekan avvasi. Hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar. Hoji aka, rahmat. Ana shu insonga layk bosib qo'yasizlar, mana shu insonga mana. Sog' bo'linglar.